Aynen ushbu yo'nalishga qaratishni boshlaganmizi va ko'plar o'ylaydi, kripto valyutadan yoki aksiyadan katta pul qilib bo'lmaydi. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Siz o'zingizning sarmoyangizga qarab bu yerdan daromad olasiz. Misol uchun mana Forex yo'nalishida 200 dollardan ham ko'p ko'rib qolgan bo'lsangiz kerak, reklamalarda 200 dollar investitsiya qildim, 2000 dollar foyda qildim bir kunda. Yoki 500 dollar investitsiya qildim, robot orqali 5000 qo'yardim deydi, to'g'rimi? Eshitgandingizmi, to'g'rimi? Shunaqa reklamalarni juda ham ko'p qo'yishyapti hozir. Endi mana to'g'risini aytsam, bunaqa reklamalar qilishni yomon ko'raman. Nimaga? Sababi birinchidan bu odamni ko'zini ko'r qiladi. Ya'ni kimdir o'sha narsaga ishonib boradi-da, xayoli bilan, ya'ni 500 dollar pulim bor, boraman, investitsiya qilsam, menikam 5000 bo'lib qolarmikan degan narsa. Lekin bu juda ham katta xato. Nima uchun? Sababi bunaqa aynan bunaqa darajadagi tez pul topib ketish bu 100dan 1da bo'ladi. 100dan 1da. Iras bittasi bitta chiqarib qo'yadi, yaxshi reklama qilib qo'yadi, bittasi o'xshab qoldi, bo'ldi, o'shani bossa-bos reklamaga. Unaqa narsa o'zini otaveradi. Bu yerda ham xuddi shunaqa jiddiy biznesga qaragan edi-ki, qaraganda qarashimiz kerak. Ya'ni qanaqa? Siz bu yerda yaxshiroq biznes qilmoqchimisiz? Yaxshiroq pul kerak, to'g'rimi? Investitsiyada ham yaxshiroq pul topmoqchimisiz, yaxshiroq pul bilan kirishingiz kerak. Birinchi o'rinda risklaringizni oldini olasiz. Ikkinchi o'rinda o'sha investitsiya qilgan pulingizga yarasha pul topasiz. Ikkinchi yo'li ham bor, bu yerda o'rta hol odamlar uchun. O'rta hol odamlar, ya'ni qanaqa odamlar? Kimdir oylik ishlaydi, to'g'rimi? Kimdir oylik kutadi, kimdir amallab yig'adi-da. Misol uchun men ko'p videolarimda aytib borganman, to'yingizga qanaqa pul yig'ishni yoki mashinaga qanaqa pul yig'sa bo'ladi. Ko'plarga 2 yil, 3 yilga men shu narsani formulasini bersam, 200 dollardan oyiga tashlab boringlar deyman, misol uchun. Ko'plarga bu narsa qanaqadir g'alati tuyuladi. Undan ko'ra biznes qilganim yaxshi-yu deydi. Lekin siz 200 dollardan oyiga qanaqa biznes qila olasiz, to'g'rimi? Uning uchun yoki kamida 1000 dollar menimcha bo'lishi kerak qanaqadir biznes qilish uchun. O'rtacha tam, jo'xori sotish uchun, misol uchun. Supermarketdan oldi jo'xori sotishadi, o'rtacha 1000 dollar pulingiz ketadi. Bu sohada siz sekin-sekin yig'ib borsangiz, albatta bir kun kelib o'z natijasini beradi. Endi bu sohada bilamizki, ikki xil analiz turi bor, to'g'rimi? Birinchisi texnik. Texnik analiz qanaqa edi? Texnik. Grafik, da, grafiklarga asoslanib analiz qilish. Ikkinchi analizimiz fundamental. Fundamental analiz nima edi? Yengilikli, ma'lumotli, hisobotli, hammasi bu fundamental analizga kiradi. Ko'plar misol uchun forex traderlar texnik analizga ko'proq urg'u berishadi. Nimaga? Chunki rostdan ham muhim o'tdi texnik analizlar. Kriptovalyutalarda aksiyalar bo'yicha bo'lsa 50% ham texnik muhim, 50% ham fundamental muhim. Ikkalasi ham bitta bo'lib keladi. Tushunarli bo'ldi. Endi bizani Telegram kanalimizda kim bor? Qo'linglarni ko'taringlar. Yo'q bo'lganlar qo'shilib olinglar keyin albatta. Nimaga? Sababi u yerda men signal berganimda o'zi nimaga asoslanib signal beraman? Va qanaqa qilib, misol Allohga shukr, 90% signallarimiz ishlaydi bizdan. Allohga shukr deymiz. Va mana shu signallarni o'zi qanaqa qilib topamiz? Bugun o'sha bo'yicha sizlarga 80% informatsiya beriladi. 80. Chunki 100% informatsiya berishim uchun o'zi men u yerda 5 soat dars o'tishim kerak kamida. Eng asosiy urg'usini berib ketaman sizlarga. Tushunarli bo'ldi. Endi Binance birjasida kim akkaunti bor? Deyarli hamma akkaunti bor ekan. Sizlar endi kelyapsizlar yoki bu sohaga? Sizlar xohlasa Binance akkaunti ochib olinglar bo'lmasa. Va mana shu Binance'da misol uchun o'zi kuni qanaqa boshlanishidan boshlaymiz, svetlarni o'chiramiz. Chiroqni o'chiringlar-da, bu yo ko'rinmayaptimi, ko'rinmayaptimi doska? Abdumali. Syomkada chiqaringchi. Doska ko'rinmayaptimi? Bo'ldi, doska ko'rinmasa kashi. Bo'ldi, o'lsam xudo xolisi, hamma joylashib oldimi? Hamma joylashib oldi, bo'ldi, zo'r. Endi o'rtoqlar qanaqa qilib bizga signal tashlashimizni
ve nimalarga qarab analiz qilishimizni tushuntirib beraman. Birinchisi, men qiladigan ishim ertalab turaman. Ertalab soat 7 da turaman. 7 7 yo 6 da. Yoki kim bomdoddan keyin uxlamasa, o'sha paytda albatta turinglar-da, binasiga kiringlar. Binasiga kirganingizda o'sha yerda rinki degan bo'lim bor, to'g'rimi? Rinki. Ya'ni savdolar. Savdolar bo'limida ko'rishimiz mumkin qaysidir kriptovalyuta tushib ketayotganini, qaysidir kriptovalyuta o'sib ketayotganini ko'ramiz, to'g'rimi? Qaysidir tushadi, qaysidir o'sadi. Har kuni bo'ladi bu narsa. Mana misol uchun men o'zim bozor mana sal ko'tarildi, to'g'rimi? Bozor ko'tarilgandan beri ko'rayotganim har kuni mana shunaqa narsa bo'ldi. Ya'ni u qanaqa? Misol uchun Bitcoin. Birinchi o'rinda Bitcoin turadi baribir. Bitcoin o'ssin, tam 1%ga. Tam Ethereum o'ssin 0.5%ga. Misol uchun Solana o'sgan bo'lsin 2%ga. Endi mana shu rinkini yaxshilab qarasanglar, orasida qaysidir kriptovalyuta o'sgan bo'ladi. Misol uchun impuls kriptovalyutasi. Impuls kriptovalyutasi 10%ga yoki 12%ga o'rtacha. Bu birinchisi. İkincisi, yana bitta kriptovalyuta o'sgan bo'lsin, bu trader kriptovalyutasi, trader. O'rtacha 5%ga o'sgan bo'lsin. O'rtacha 5%ga. Endi mana shu 10-12%lik o'sgan kriptovalyutani ustiga bosasizlar-da, bosganingizda u ko'pincha 10-12% yoki 5% bo'lsa ham top rastut degan joyi bor. Binasda top rastut. Nimaning bilasizlarmi top rastut? Da, eng ko'p o'sayotgan kriptovalyutalarni ro'yxati chiqadi o'sha yerda. Eng ko'p o'sayotgan kriptovalyutalarni ro'yxati. Endi o'tdan, ya'ni biz top rastutga kirar ekanmiz. Top rastut bo'limiga. Va aynan mana shu ikkita kriptovalyutamiz ko'pincha mana shu top rastutda bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Keyin yana bitta bo'lim bor. Rinochni obyom degan joyi ham bor. Ya'ni kimi kapitali, ya'ni obrot katta bo'lsa, ularni rinochni obyomga qo'yishadi. A top rastutda bo'lsa, eng ko'p o'sayotgan kriptovalyutalarni qo'yishadi. Endi bu kriptovalyutalar ikki xil o'sadi. İki xil o'sadi. Bu joyni rasmga olinglar xohlasanglar. Xohlasanglar yozib olinglar daftar olib kelganlar. Hozir hamma tushundimi nimani tushuntirganimni? Tushunmasanglar сразу aytinglar. Qaytarib olish bizga muammo emas. Naborot tushunmaganingizlar bu o'zingizlarni minusingizlar bo'ladi. Savol berish lekin gunoh emas. Aytiring. Rinochni obyomga kirsangiz, eng katta kapitalli kriptovalyutalar bo'ladi. Eng katta kapitalga ega kriptovalyutalar. Anaqadami? Binasdami? Tak. Abdumali. Bu yoqqa o'ting. Mana Telegramni ochinglar, Telegram anaqadan. Telegramingizdan mana Telegramni ochib bering. Hozir ko'rsatamiz. Ha, birinchi o'sam tushuntirib olay, keyin ko'rsatib beraman, bo'ladimi? Endi top rastutga kirsanglar, mana shunaqa endi o'sayotgan kriptovalyutalarni ko'rsangiz bo'ladi. Va uni nima qilamiz? Uni birinchi bo'lib biz fundamental analiz qilishimiz kerak bo'ladi. Fundamental. Ya'ni o'sha kriptovalyuta haqida birinchi bo'lib ma'lumot yig'amiz. Tushunarli bo'ldi? Ma'lumot. Endi bize kriptovalyutamiz aynan ishlayotganimizda birinchi o'rinda halol bo'lishi kerak. Halol. Halol deganda uni maqsadi birinchidan jamiyatga foydasi tegishi kerak.
İkinciden o kredi tizimlerinden işleş gerekmez. Ve aynen bizdeki kredi tizimleri umuman başka sözlerde ataladı. Bunu yazıp olduk ama uçukta şurayım. Uçukta şurama. Bizim hazır pulni ko'rchxonimiz u bitta kripto o'tani. Agar ko'radigan bo'lsa ancha vaqtimiz ketdi. Lekin masalaga berib ketadigan so'zlarim aynan mana shu qaysi kripto valyutani naport olish kerak emas degan savolga javob berib ketaman. Tushunarli bo'ldi? Ya'ni men bu o'sgani bilan, top rastutda turgani bilan o'sha kripto valyutaga biz kirmaymiz. Sababi u halol emas bo'ladi. Birinchisi DeFi. DeFi tizimi. Decentralization Finance deyiladi. Bu nima degani DeFi? Nomarkazlashmagan moliya. Endi oddiy tushuntirib beraman. Mana bank nima ish qiladi? Bank bankda pulingizni saqlasangiz bo'ladi, to'g'rimi? Pul o'tkazsangiz bo'ladi va bankdan kredit olsangiz bo'ladi, to'g'rimi? Omonatchilar keladi-ki, bankka pulini qo'yadi, bank bo'lsa boshqalarga kredit beradi. Ko'pincha aynan mana shu DeFi tizimida bizi bankni misolda ko'rsak bo'ladi. Ya'ni DeFi bu nima? Kim daftar olgan bo'lsa, daftar olgan bo'lsa yozib olinglar. DeFi bu bankni blockchain deyi ko'rinishi. Bankni blockchain deyi ko'rinishi DeFi, DeFi deyiladi. Yoz bo'ldim ham. Tak. Blockchain nimaligini tushuntirib ketdi aytgancha, kriptovalyutalarning orqasida turadigan tizim blockchain deyiladi. Tushunarli bo'ldi? Mana biz pulimizni bankda saqlaymiz, bankda o'tkazamiz, to'g'rimi? Bu kriptovalyutalarning orqasida turadigan tizim blockchain tizimi bo'ladi. Blockchain tizimi orqali kriptovalyutalar o'tkaziladi, kriptovalyutalar saqlanadi va bankdan farqi blockchainni kriptovalyutalarni ishlab chiqarsa ham bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Va mana shu blockchain orqali bankni ko'rinishi ham bor. Buni nomi DeFi deyiladi. Tushunarli bo'ldimi hammaga? Tak, keyingisi lending. Lending so'zi. Lending bu nima degan? Lending bu o'zi bitta daromad usuli hisoblanadi, lending. Unda odamlar nima qilishadi? Mana yig'ib qo'ygan pulingiz bor. Kimdir yig'atdi, pulni bankka borib topshiradi, to'g'rimi? Va yilma-yil undan pul olib turadi bankdan. Daromad olib turadi. Va bizda ham mana shu kriptovalyutangizni muzlatib qo'yishingiz va bankka topshirishingiz, как бы bu yerdagi DeFi tizimiga topshirishingiz bu lending bo'ladi. Ya'ni siz lending orqali daromad olib tursangiz bo'ladi. Как бы bankka omonatga qo'yishadi-yu pulligini. Bu yerda ham xuddi shu bankdagi omonatga qo'yishdagi yo'nalish lending yo'nalishidan aralaydi. Tushunarli bo'ldi? Tak, yozib qo'ysanglar bo'ladi. Lending bu kriptovalyutalarni omonatga qo'yib daromad qilish usuli. Lendingni hamma tushundi. Keng sistemani yozamiz. Staking. Staking. Staking bu nima degani? Stakingda kriptovalyutalarni xuddi o'sha omonatga o'xshab muzlatib qo'yasiz. Lekin bu, ya'ni klassik staking deyiladi bu narsa. Bu stakingni qanaqa farqi bor? Ya'ni bu yerda siz lendingni omonatga qo'ysangiz, stakingda siz mahsulotingiz, kriptovalyutangizni bozordan chiqarib tashlaysiz. Bozordan chiqarib tashlasangiz, bozorda ushbu kriptovaluta kamayadi. Kamaganligi hisobiga ushbu kriptovalutaning narxini oshishiga siz xizmat qilgan bo'lasiz. Lekin bozor sizga yana protsent berib turadi. Именно kriptovalutangizni muzlatib qo'yganingiz uchun. Tushunarli bo'ldi? Как бы bu ham lending ham omonatga o'xshagan narsa. Faqatgina bu yerda siz
muzlat koyup bozorda o'sha kriptovalyutani qadrini saqlash uchun muzlatib qo'yasiz. A bu yerda kredit uchun muzlatib qo'yasiz. Tushunali bo'ldi? Sizlar bu yerda kredit uchun, bu yerda qarzni saqlash uchun qadrini to'yasiz. Yozib oldinglarmi hammanglar? Bo'ldi, juda ham zo'r. Ha? Ya monopoliya emas, monopoliya emas. Bu staking tizimida har bitta loyiha kerak bo'lsa staking qilishi mumkin. Staking tizimida biz просто так kriptovalyutamizdan olib chiqib ketamiz bozordan. Muzlatib qo'yamiz. Kriptovalyutamiz, misol uchun tasavvur qiling, bozorda 1 tonna kartoshka yonib ketdi. 1 tonna yonib ketdi. Nima bo'ladi kartoshkaning narxi bozorda? Ko'tariladi. Sababi kartoshka kamaydi. Va anu endi kartoshka olib kiradigan odamlar ko'proq qimmatroq narxda sotish imkoniyati bo'ladi, to'g'rimi? A bu yerda ham biz stakingni muzlatib qo'yamiz. O'zimizning kriptovalyutamizni u kamayadi bozorda va bozorda kamayganligi uchun ushbu kriptovalyutaga bo'lgan talab oshadi, narxi oshadi va undan bizga protsent berib turadi. Просто foiz, ya'ni ribo borligi uchun to'g'risini aytsam, bu yo'nalishda ishlamaydi. Tushunarli bo'ldi? Endi asosiylari shular va umuman olganda coingecko.com degan saytimiz bor. Coingecko.com. Hozir noto'g'ri ketib qopti. Coingecko.com. Mana. Coingecko.com da nima tekshiriladi? Aytaman sizlarga. Biron bir kriptovalyutani yozasizlar-da, yozasizlar. Birinchi o'rinda rinochni kapitalizatsiya degan narsasi bor. Rinochni kapitalizatsiya. Rinkap deb qo'yaman. Rinkap. Bezga qilib qo'ysanglar, iltimos. Rinochni kapitalizatsiyasini tekshiramiz. Birinchi bo'lib. Keyingisi saytini tekshiramiz. Saytini. Saytini tekshirganimizdan keyin roadmap degan narsasi bor. Roadmap bu dorojniy karta deyiladi. Ya'ni qanaqa loyihalarni amalga oshirishi. Roadmapni tekshiramiz. Va white paper degan narsasi bor. White paper. Roadmap как бы biznes reja deb olaylu. Roadmap biznes reja nima ishlar qilishi. White paper degani nima degani? White paper bu mana shu biznes reja bo'yicha ham ichida, ya'ni ushbu biznes rejaning ichida nima ma'lumotlar bor? Hammasi white paperga kiradi. Mana white paper. Mana shular 50% o'sha kerakli narsalar. Endi tam eng keraklilar. Tushunarli bo'ldi. Endi bu narsani bitta misolda ko'rsin. Anaqaga CoinGecko'ga kirib oling. Mana biz CoinGecko.com saytidamiz. İkita sayt var. CoinMarketCap.com ham var. Bu asosan CoinGecko'dan foydalanaman. Loyihani tekshirayotgandi. Tak, bu yerdan biz yozamiz. Misol uchun GMT yozinglar. GMT. Unda roadmap ham var, white paper ham ko'rsak bo'ladi. Tak. Stepan degan loyihani eshitganlar bormi? Stepan. O'tgani bir trend o'tib ketuvdi, hamma yugurib pul topishga o'tib ketuvdi. Ishdan bo'shab ketganlar ham bor edi. Bekor bo'shagan sizlar, og'zi bo'lgan lekin. Tak, Stepan loyihasi mana ochdi. Qaraylik, yaxshilab qaraymiz. Narxi hozir 0.1 sent ekan va aynan mana bu pastki qismida ko'rishimiz mumkin rinochni kapitalizatsiya degan javob bor. Ko'rasizlar? Mana 236 milliard. 236 million abrotga ega hozirgi vaqtda. Keyingisi mana bu yerda veb-sayt bor. Veb-sayt stepan.com turdi. Ko'rasizlar? Stepan.com ga kiramiz. Tak, mana mana shu yerda yana bitta sizlarga ma'lumot. Agar bu Stepan loyihasi Movchi Earn loyihasi asosida ishlangan sanaladi. Movchi Earn bor, Playchi Earn bor. Hozir tushuntirib beraman bu nimaligini.
Tak, mufti o'rni nima degan? Yozib olinglar. Bu harakat qilib pul topish. Harakat qilib pul topish degan. Play to earn o'yin o'ynab pul topish degan. Tushunali bo'ldi? Mufti o'rni harakat qilib pul topish, play to earn o'yin o'ynab pul topish. Mufti o'rni nima qilamiz? Ma'lum bir harakatlarni bajaramiz va ushbu harakatlarni bajarganligimiz uchun loyihaga asoslangan kripto valyuta bo'yicha bizga o'shani coin yoki tokeni beriladi. Token ya'ni kripto valyutasi beriladi va ushbu kripto valyutani biz birjaga olib chiqib, sotib daromad qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Play to earn da bo'lsa, biz o'yin o'ynaymiz. Mana shu o'yinlarni o'ynab yoki biz pulli o'ynashimiz mumkin yoki bepul o'ynashimiz mumkin. Ikki xil o'ynash usuli bor. Pulli o'ynasangiz qanaqadir geroylarni sotib olasiz. NFT nimaligini bilasizlar? Virtual rasmlar o'sha. O'sha NFT geroylarni sotib olib, kirasizlar. Kirganingizda o'sha yerda harakatlarni bajarasizlar, ya'ni o'yin o'ynaysizlar, kimdir yutasizlar. Strategik o'yinlar bor misol uchun. O'sha yutganingiz uchun sizlarga kriptovalyuta berishi. Endi play to earn ga bitta o'yin yozib ketaman. Test qilib ko'rishingiz uchun. Ichida buni mufti earn ham bor. Ikkita o'yin ikkita yo'nalish bittada joylashgan. Nomi Egoverse. Kimda Android bo'lsa ham, kimda Apple bo'lsa ham bo'lish kerak. Egoverse degan o'yin yozib olinglar. Prosta tak test qilib ko'rishingizga bo'ladi bu narsa. Kriptovalyutani bepulga olishni yana bitta yo'li, kстати. Tushunali bo'ldi. Kim misol uchun farzandi bo'lsa, ukasi bo'lsa berib qo'ysa, o'yin o'ynab o'tiradi. O'rtada sizlar daromad qolasizlar. Tushunali bo'ldi? Tak, Egoverse o'yini. Anaqaga qaytinglar. Abdumali, mana. Endi qaranglar. Qanaqadir loyiha ko'rib qoldinglar yoki qanaqadir loyiha haqida eshitib ko'rdinglar? Kimdir sizlarga aytib qoldi. Mana shunaqa zo'r tema chiqibdi. Kelinglar, qo'shilinglar, daromad qilamiz, ishlab ko'ramiz. Bitta narsa bor. Agar ushbu etilayotgan loyiha Play Marketda yoki App Store'da, ya'ni iPhone ishlatadiganlar, App Store, Android ishlatadiganlar, Play Market, to'g'ri? Play Marketda yoki App Store'da bo'lmasa, bo'ldi, u laxatron bo'ladi o'sha. Tushunali bo'ldi? Metago o'ynaganlar bormi oramizda? Bor bo'lsa kerak. Hamma metagochilar hozir uyalib o'tiribdi, bilaman. Chunki men o'sha metago chiqish trendga aylanishdan endi chiqqanda aytdim, odamlar qo'yinglar, kirmanglar. Yaxshi narsa emas, oxir yaxshilikka olib bormaydi dedim. Kimdir to'g'ri pul topdi. Shustri odamlar, to'g'risini aytganda. Shustri odamlar pulini topdi, pulini qildi, chiqib ketdi. Kim uje keyin kirgan bo'lsa, shu bilan uxladi. Siz savolingiz bormi? Hozir o'shanga kelyapmiz. Endi Play Marketda management degan narsa bor. Management, ya'ni mahsulot, ishlar va xizmatlarga qo'yiladigan talablar management deyiladi. Va mana shu management Play Marketda unaqa darajada katta emas. Talab katta emas o'tdi. Ya'ni определённый там aylanib o'tib ketsa bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Lekin App Store'da bo'lsa, App Store'da o'sha bu yerda nazorat juda ham kuchli. O'tga qanaqadir loyihani, qanaqadir ilovani chiqarishingiz uchun sizdan anchagina mehnat talab qilinadi. Shu App Store'ni bilasizlar, ko'pincha iPhone'ni telefonlari ancha qimmat yuradi. I ular mijozini juda ham qattiq o'ylashadi. Shuni hisobga olganda, ular App Store'ga katta talablar bilan qo'yishadi. Tushunarli bo'ldi. Va agarda bizning loyihamiz App Store'da bo'lmasa, u nima ma'no? Qo'limga tegan mikrofon ishlamayapti. Oldingizdagi mikrofon bilan nima bo'lyapti? Ras. Qaysi oldingdagi mikrofon? Mana bu. Mana bu yaqinroq olib boryapsiz-da. Signal aralashib. Qanaqa qiling? Tepadan gapiring. Eshitayotdim hamma. Bo'ldi. Endi qaranglar. Значит, App Store'da bo'lsa, o'zi bitta plus degani. Tushunarli bo'ldi.
Уже битте плюс App Store'da болса. Так, коинге кирин. Э, узор степенге кайтабыз. Пастро түшүрөңүз гына, пастро. Так. Энди карайлы. Яна битте силерге пункт. Яна битте текширишибиз керек болгон нерсе. Битте лоиха көрдүңөрбү? Агарда ушул лоиха вообще паска түшүп кеттиңиз. Ana YouTube'da bolsa agar, misol uchun, любой kriptovalyuta nomini yozasizlar-da YouTube'ga. Agar ushbu kriptovalyuta haqida fikrlar bundan 3 yil, 4 yil oldin bo'lgan bo'lsa, bu uje unaqa qiziq emas. Agar 2 oy, 3 oy oldin qanaqadir ushbu kriptovalyuta haqida blogerlar video chiqargan bo'lsa, ya'ni treyderlar video chiqargan bo'lsa, ushbu kriptovalyuta bo'yicha ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bu yana bitta yo'l sizlarga. Tushunarli bo'ldi. Ya'ni ijtimoiy sahifalardan to'g'ri foydalanish. YouTube'da bormi? Ya'ni ko'proq treyderlar gapiryaptimi bu narsa bo'yicha? Значит, bu kriptovalyutada qanaqadir potensial bor. Tushunarli bo'ldi? Pastroga tushamiz. Bu so'roqlik. Bu bo'lsa, mana shu loyihaning asoschilari, ya'ni kimlar ishlab chiqqan? Bu qanaqa odamlar qatdan kelib chiqqan, nima ish qilishadi? Ya'ni ko'plar aytishadi, kriptovalyutani tegida kim turganini bilsa bo'lmaydi deyishadi. Nu, bilsa bo'ladi, faqatgina tekshirishi bilish kerak. Mana bu joyga kiradigan bo'lsak, biz ko'rishimiz mumkin kriptovalyutani orqasida qanaqa odamlar turganini. Va ular haqida mana qaranglar, tegida ijtimoiy sahifalari ham bor ana. Men bu in nima edi, link deymi? Men bu in LinkedIn ijtimoiy sahifasi bor va Twitter bor. Twitterga kirib, ular haqida yana batafsilroq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Va kriptovalyutani tegida o'zi qanaqa odamlar yotganini ko'rib olishingiz mumkin. Bu orqali. Pastga tushiramiz. Endi bu yerda Zhiganya degan narsa bor, Zhiganya. Burnet deyiladi. Bu nima degani? Qaranglar. Zhiganya degani kriptovalyutadan ishlab chiqaruvchilari kriptovalyuta chiqqandan so'ng uni boshqa bir hech kimi do'sti yo'q adresga yuboradi. Hech kimi yo'q do'sti hech kimi do'sti yo'q adresga yuborishadi va ularni bozordan chiqarib tashlaydi yoki ishlab chiqarilgan kriptovalyutalardan ayirishadi. Bu nima beradi? Bozorda kriptovalyuta kamayadi. Kamayganini hisobiga unga bo'lgan talab yana oshishi mumkin. Tushunarli bo'ldi. Lekin undan oldin, ya'ni bu Zhiganya bo'lishidan oldin kriptovalyutaning narxi juda ham pastga tushib ketgan bo'lsa, bo'ldi, uje Zhiganyaning ham foydasi bo'lmaydi o'tki. Kimdirlar mana shu joyni ko'radi-da, hali kelajagi bor ekan deb investitsiya qilib qo'yishadi. Bu ham noto'g'ri. Agar o'zi kriptovalyutaning narxi tushib ketgan bo'lsa, bu yerga kirishdan foyda yo'q. Zhiganyasi bo'lsa ham. Tushunarli bo'ldi. Pastroga tushamiz. Yana ozgina pastroq tushiring. Так, bu yerda yana uni orqasida kim turganlari. Bu yerda bularni nima ishlar qilishi, ya'ni nima ishlar qilyapti, komanda tuzgan, tizimga ulagan, harakat qilib pul topishni boshlagan va launch pad o'tkazgan ekan binosida. Ya'ni optim bozorga chiqargan kriptovalyuta. Nima ishlar qilganligi pastroqga tushiramiz. Так. Bu mana. Endi qaranglar. Keyingi yana bitta Abdulali. Keyingi yana bitta e'tibor qaratadigan jihatimiz bu uni hamkorlari. Ya'ni ushbu kripto loyiha bilan qanaqa hamkorlikda ishlayapti. Agar bu kriptovalyuta bilan yaxshiroq kompaniyalar ishlasa, demak ularni qo'llab-quvvatlaydi. Kriptovalyutani qo'llab-quvvatlaydi. Bizni taniydigan, misol uchun Binance hamma taniydi, to'g'rimi? Binance. ASX bor. Keyin qaysi bor? Men asosan ikkitasini tanidim faqat o'tdi. Pastga tushiramiz. Mana bu joyi qaranglar, roadmap deyilgan. Mana roadmap. Tepada ko'rasizlar, boya aytgan joyim roadmap bordi-yu. Ya'ni nima ishlar qilishi ushbu loyihani. Bu dorojniy karta ham deyiladi.
Endi bittasiga kiring deyman misol uchun, keyingisini o'tkazing, mana bu strelkaga bosib oling. Bosib otdim? Yo'q. Bo'lsa mana bunga kiring. Kirotdim, kirmayaptimi? Kirmayapti. Bu nima degani, qaraylik. Mana bunda oldin ro'yxatmay bo'lgan, ya'ni dorojniy kartasi bo'lgan, nima ishlar qilayotganligi, qanaqa loyihalar amalga oshirayotganligini ko'rishimiz mumkin edi. Lekin 2022 yil bahorda, may oylarida mana bu ro'yxatga yetib keldi. Qilinadigan ishlarni qilib bo'ldi. Bitcoin narxi tushib ketdi, bu kriptovalyutani ham narxi tushib ketdi. O'sha roadmap degan joyini ko'ra olmayapsizlarmi? Ya'ni loyihani, kelajagi, nima ishlar qilinishini ko'ra olmayapsizlarmi? Bo'ldi, o'tga kirish kerak emas o'sha. Tushunarli bo'ldi. Ya'ni roadmapni biz aynan mahsulot nima ishlar qilayotganini, ya'ni loyiha nima ishlar qilayotganini ko'rishimiz kerak va o'qib olishimiz kerak. Tak, pastga tushiramiz. Значит, roadmap yo'q. Tak, menimcha bo'ldi bu yerda. Endi qaraylik. Tepada white paper degan joyi bor. White paper. Ko'rayotdim hammaga? White paperga kiringda. Bu white paper nima? White paperda bizi butun mana shu kriptovalyuta bo'yicha qatdan kelib chiqqan, nimadan kelib chiqqan, qatdan ishlab chiqarilgan hammasini ko'ra olamiz. Ya'ni uni o'sha biznes reja asosida qanaqa qilib harakatlanayotganini. Tushunarli bo'ldi. Bu yerda juda ham ko'p ma'lumot bor, bu yerda biz asosiylarini o'qib olishimiz kerak o'zimiz uchun. Endi buni tekshirish ham o'zining usuli bor, ya'ni qanaqadir ma'lumotlar bor bizga kerak, qanaqadir ma'lumotlar bor bizga o'zi kerak emas. Tak, bu joygacha hamma tushundimi? Hech kimda savol yo'qmi bu joygacha? Savollar bo'lsa, qo'l yana ko'tarsanglar bo'ladi. Bo'ldi. Значит, men nima qildim? Birinchi bo'lib fundamental analiz qildim. O'rtacha 50%ni qildim deb hozir agar 100% qiladigan bo'lsak, ko'proq vaqtimiz ketadi, juda ham ko'p. Keyingisi endi agar bot yaxshi bo'lsa, hozir mana ko'rgan loyihamizda men yozib bergan so'zlarni ko'rdinglarmi? Yo'q, to'g'rimi? Значит, loyiha в принципе bo'ladi bizga. Fundamental tomonlama, lekin bo'lmaydi uje. Qanaqa tomonlama? Roadmap'lari yo'q loyihaning. Asosiy bir harakat manbayini ko'rmayapmiz. Chunki yaqinda bir ikkita bola kelib qolishdi, "Oke, stepping investitsiya qilmoqchimiz" deb. Men ularga aytdim, "Bo'lmaydi" dedim menda. Roadmap'ini hozir to'xtatgan bu narsa desam, ular roadmap nima deb so'rashdi, xullas 2 soat vaqt ajratdim shu narsaga. Bilib qo'yinglar, roadmap yo'qmi, bo'ldi. Ular sizlar bilmaysizlar ular nima qilishini. Yo, kirmayapti. Kirmayapti-da, o'shaning uchun. Boy o'shaning uchun so'radim, kiryaptimi deb so'radim Abdumalikdan. Kirmayapti degandan keyin uje bo'ldi. Pas. Tushunarli bo'ldi. Tak. Значит, biz analiz qildik, fundamental analiz. Loyihani maqsadini bilib oldik. Shuda u bu yerda qanaqa o'zi maqsad, bilmaganlik uchun aytaman. Krossovka sotib olasiz, NFT krossovka, virtual krossovka sotib olasiz, yugurasiz. Yugurganingiz uchun u sizga kriptovalyuta beradi. Ushbu kriptovalyutani keyin biz birjaga olib chiqib, sotish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Tushunarli bo'ldi. O'tgan yili lekin bu kriptovalyutadan normalni daromad qilganlar bor. Bizning shogirdlarimiz orasida ham 20 ming dollar investitsiya qilgani bor edi. Stepning o'ziga. Yana bitta o'ka bor edi, 1 million dollar investitsiya qilgan. 1 million dollar. Uchta buxgalter olgan ishga. 10 ta yuguradigan odam olgan. Yuguradigan odam ishga ketdim deydi, xotin bola chaqasiga borib yugurib keladi. I o'tdan pul ishlaydi va oxirgi marta gaplashganimizda 700 ming dollar chiqardim dedilar. Keyin bilmadim, bir oycha gaplashmadik, bir oydan keyin lekin tushib ketdi. Lekin 700 ming dollarni chiqarish o'zi emas-da bu narsadan. Nu odam omadi kelib qoldi. Bu soha o'zi riskovniy soha. Shuning uchun yaxshilab e'tibor berish kerak bu jihatlarga. Tushunarli bo'ldi. Tak, endi bizi fundamental analiz qilib bo'ldi va texnik analizga o'tamiz. Texnik analizga. Svet yoqib bo'lsanglar doskada tushuntirib yuboramiz. Qaraylik bizda bozor strukturasi bor, to'g'rimi? Yo narx yuqoriga qarab ketadi, yo narx pastga qarab ketadi. Endi o'zi umuman birinchi bo'lib bozorga kirganingizda
Bitcoin bilan Ethereumni analiz qilishni o'rganmoqchi. Agar Bitcoin bilan Ethereum narxi pastga ketayotgan bo'lsa, u paytda ham lekin ba'zi kriptovalyutalar ko'tarilishi mumkin. Lekin o'sha kriptovalyutalarni ham to'g'ri analiz qilib olishimiz kerak. Texnik tomonlama, ya'ni grafikchi tomonlama. Tushunarli bo'ldi? Endi qaranglar. Bu bozori asosiy strukturasi, bozor strukturasi ikkiga bo'linadi. Bilmaganlar uchun, bilganlar uchun ham ozgina qaytarib o'taman. Birlamchi bozor strukturasi bor va ikkilamchi bozor strukturasi bor. Tushunarli bo'ldi? Ikki xil bozor strukturasi. Birlamchisi qanaqa? Mamta bozor qayerga ketyapti? Tepaga, to'g'rimi? Mamta bozor pastga qarab ketyapti. Endi bizaning bozor strukturamiz aynan tepaga ketishi uchun bizga nima muhim? Minimumlar bir-biridan baland bo'lishi muhim, to'g'rimi? Mana. Agarda bozor pastga qarab ketayotgan bo'lsa, bizga maksimumlar muhim bo'ladi. Ikkilamchi bozor strukturasi qanaqa? Buni misol uchun siz ko'rdingiz. D1'de, bir kunlik vaqt oralig'ida. İkkilamchisi xuddi shuni maydalashgani bo'ladi. Maydalashgan qanaqa? Ya'ni ko'rishimiz mumkin bo'ldi, asosiy bozor tepaga qarab ketyapti-da. Lekin H1 ga o'tqizsanglar, M30 M15 mashinga o'tqizsangiz kichkina minimum maksimumchilarni ko'rasiz, to'g'rimi? Lekin asosiy bozor strukturasi mana ketyapti. Kichkina time frame, ya'ni kichkina vaqt oralig'iga o'tqizsak, uje biza ko'proq narsani ko'ra olamiz. Men nima qilaman? Birinchi bo'lib D1 ga kiraman. D1 bir kunlik vaqt oralig'iga kiraman. Shundan keyin misol uchun bozor asosiy strukturasi mamlakasi tepaga qarab ketayotgan bo'lsa, agar ya'ni xato bir ikkita minimum bo'lsa, tepaga qarab ketayotgan bo'lsa bozor strukturasi va ushbu kriptovalyutani misol uchun men ko'rib qoldim 12% o'sganini. 12% o'sgan kriptovalyutani ko'rib qoldim men oradan. Va mana shu bozor strukturasiga qarasam, ushbu kriptovalyutani strukturasiga u mambitdan o'sayotgan ekan. Aytaman, bo'ldi, cho'tib ketaman. Kirishga nuqta qidiraman o'sh. Endi kirishga nuqta qidirishimiz uchun bizga nimalar kerak? Trendlar kerak bo'ladi, uringlar, darajalar kerak bo'ladi, patternlar kerak bo'ladi, to'g'rimi? Price actionlar misol uchun. Hozir endi bu narsani hammasini tushuntirib bera olmayman-ku, qisqacha tushuntirib o'taman. Minimumlar asosida. Ya'ni biz bu yerda qanaqadir minimumni ko'rdik. Narx bu yerda tepaga qarab ketayotganini ham ko'rdik. Endi qaranglar, agar mana shu tepaga ketayotgan narx mamlaka narsa hosil qilgan bo'lsa, ya'ni o'sha kattaroq soya hosil qilgan bo'lsa, bu 12% bor-ku, ikki xil ma'noda keladi-da. Yoki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bo'yib, 10 bo'lib o'sayotgan bo'ladi. Yoki 15 14 13 12 bo'lib tushayotgan bo'lishi ham mumkin. Tushunarli bo'ldi? Ya'ni bu yoki kriptovalyuta o'sayotgan bo'ladi yoki tushayotgan bo'ladi. Savol tug'iladi endi. Men kriptovalyutani o'sayotganini, o'sha paytda iminni yoki tushayotganini qattan bilaman. Buni bilishimiz uchun agar mana bunaqa katta soya bilan tushayotgan bo'lsa, keyin mana bunaqa katta soya, mana bu yashil svetcha bu. Tushunarli bo'ldi? Katta soyasi bor. Unda o'sha tushayotgan bo'ladi ko'pincha. Uje tushayotgan bo'ladi. Agarda svechamiz anaqa to'lib turgan bo'lsa, ya'ni anaqa katta, mana uni o'rnida kattaroq svecha turibdi, mana bunaqa. Bu o'sayotgan bo'ladi. Ya'ni bu
Naq tepiga qarab harakatlanyapti. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 foiz bo'lgan. Ha, mamitda bo'lsa 15, 14, 13, 12 foiz bo'lib narx pastga tushyapti o'sha. Agar bizi mana bu joyda kiradigan bo'lsa 12 foizga qara. Bizi pastga tushishiga ilinamiz o'sha narxi. Darsha pastga tushib ketadi. Men nimaga qarayman? Botni o'sayotganiga qarayman. Birinchi o'rinda. O'sayotdimi? Keyin 15 minutlik vaqt oralig'iga kiraman. Imini 15, M15, M30. M15, M30 ga kiraman. Nu baribir 15 ni o'zingizga signal qilib qora qolinglar. Chunki 15 da ko'proq narsa ko'rinadi. Так, buni yozib olmadinglar? Rasmga olib olmadinglar aytgancha? Значит, mamlaqa bo'lsa biz kiramiz, mamlaqa bo'lsa kirmaymiz. Mana rasmga olinglar. Katta soyaliga e'tibor bersanglar, katta soya chiqarsa, o'zi значит pastga ketyapti degan. Yo'q, bu bir kunlikdi. Bir kunlikdi. Men hali kirmadim 15 minutligiga. Prost rasmga olinglar deyapman-da. Ertaga miyada kashta bo'lmasin deyapman. 15 minutdan bunaqa joy kirib qo'ysanglar kashta bo'ladi, o'sha yetib qo'ying. Bo'ldi? Так, endi bu yerda biz ko'rdik, shu bozor bu yo tomonga yoki bu yo tomonga qarab ketayotganini. Endi bunaqa paytda mana shu ikkita svechani ochamiz endi ichini. Ichi qanaq ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni bir kunlik svechani ichini ochib olsangiz 24 ta 1 soatlik svecha bor, to'g'rimi? Va 15 minutlik svechadan qancha bo'ladi? 96 ta to'g'ri. Va biz o'shani ichini ochib ko'ramiz endi svechani. Hozir men boshqa grafik chizaman, ikkalasini ham shuni ko'rsatib ko'ramiz. Mana birinchisi mamlaqa svechamiz aniki. Mana. Ikkinchisi Так, buni bu yoqdan chizamiz. To'lib turgan svecha bo'lsin bu. Mana. Endi qaraylik. Biz buni M15 ga o'tkazamiz. Ikkalasini ham. M15 bunga o'tkazamiz. E, bu ham M15 da turibdi. Bu yerda qanaqa hosil bo'lgan bo'ladi svecha va hozirgi narxlar qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Narx mamlaqa ko'tarilgan bo'ladi. Qanaqadir bitta bum bergan, o'sgan. Mana bu soyamiz bor-ku, to'g'rimi? Va sikirganingizni tasavvur qiling, mana mana shu joyda narx turibdi. Hozirgi vaqt mana shu yerda. Bu yerda o'zi o'rtoqlar, narx mana bunaqa tushayotgan bo'ladi. Mana. Bizani narximiz mana mana shu yerda ko'rsatib turibdi. Tushunarli bo'ldi? Ya'ni M15 ga bitta olasizlar, narx mana shu yerda ko'rsatib turgan bo'ladi, o'rtacha. Tushayotgan narxi. Keyingisi. Keyingisi. Bunda qanaqa bo'ladi? Bunda naborot tepaga qarab ketayotgan bo'ladi, mana mana qilib. Tushunarli bo'ldim? Chunki hali svecha to'li. Agar svecha tushishni boshlasa bo'ldi, bu ham qayrilad mana qilib. Tushunarli bo'ldi? Значит, svechamiz mana qanaqa yarim chala bo'lsa, narx bu tomonga narxga kelgan va qaytgan. Hozirgi vaqtda. Bunaqa holatda bo'lsa, Narx tepaga qarab ketyapti hozir. Tushunarli bo'ldi? Hozir men yarimni o'chirib tashlayman, buni ham rasmga olsanglar bo'ladi. Значит, bu yerda biz kiramiz. Bu yerda qidiramiz kirish nuqtasini o'zimiz uchun. Endi agar mamlaqa holatga duch kelib qolsa, biz umuman ishlamaymizmi degan savol tug'ilishi mumkin. Bo'ldim, bu как бы ko'tarildi, boshqa ko'tarilmaydimi degan savol tug'iladi. Endi o'rtoqlar buni uchun ochib chiqamiz. Birinchisini. Bu yerda ham ishlasa bo'ladi.
Bu da kanak işleseyi böyleydi. Misal için kırganımızda hali kun tügemedi, doğru mu? Kun tügemedi. Mana bu sveçi paske karab keti otken bu ise mana bitti bu kanakadır. Mana bitti minimum dip tasavvur kılıyla. Kattandır paske çüşken, keyin çıkkan böyleydi, doğru mu? Ve minimumge karıyımız. Mana bitti minimum, birinci minimum, belgeli oldum. Birinci minimum mu? İkinci minimumge karıyımız. İkinci minimum diyem. Bundan kore teparvada hasıl kısa eğer ve bizani narxımız M15'de çün turamın, D1 demez. Mamına kılıp seyken, uzu tepeye karar abarot otken bulsa, mamıttan narx yani kotarılıp, kotarılıp, cagi kereşi mümkün digen. Çün hali buldu. Yendi. Butta işlegeni ile de kat keçam işlisli. Bu ortaçı. Mana man bu nokta boru. En yukarı nokta. En yukarı noktadan kırgan nokta ilanı tek profitini ortaçı 70% kalesli. 70%. Misal çün olduğun maksimumu karisledi. Uşattan kuzili bilen çamalab 70% olasıyla böyledi. Ya ki yani trading video instrumentle boru. Procentovka ko'rsatadigan. Price var, o yüzden karab kırvasıyla bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Ve mana shunga qarab biz ishlaymiz. Bu aynen mamlaka tushayotgan bozorda ishlashimiz. Darcha tepa ketishiga kirish nuqtasini qidirdik bu yerdan biz. Va o'zimizdan daromadimizdan oldim. Bu birinchisi usulimiz. Ikkinchisi qanaqa? Buni hamma rasmga oldim, aytgancha. Bu o zaman Binance'da kursdaman. Yani kripto bo'yicha, no любой strukturada ishlaydi bu. Texnik analiz hamma uchun bir xil. Prosta shunaqa strategiyalar bor, kripto valyutalarda ko'proq ishlaydi. Shunaqa strategiyalar bor, forexda ko'proq ishlaydi. Tushunarli bo'ldi? Ha, 70% tek profit bo'ladi. TP yozib qo'ying, TP. Kim lekin duh ko'tarsa, oxirgacha borsin. Da. Endi sizlar, допустим, 70% dan ko'proq maqsadni ko'zladinglar. Ko'proq maqsadni. Unda yana bitta yo'li bor. Bu aynan kriptovalyutalar bo'yicha bo'ladi. Forexchilarda отложенный order deyiladi. Отложенный order. Biz ham bo'tki yoki stop loss surish deymiz. Oddiy tushuntirganda. Ya'ni bu yerda siz ma'lumotlarda kirib oluvdingiz. Ma'lumotlardan buy qilgansiz, buy. Va naqd tepaga qarab ketyapti. O'sha yerda 5%, 10% bo'ldimi? Siz stop loss-ni endi bizda o'ttasiz stop limit qo'yasiz. Naqd tepaga qarab ketayotganda binasida Binance naqd tepaga qarab ketayotganda pastga urishi uchun siz stop limit qo'yasiz. Stop limitni order qo'yasiz. Mana. Mana shu order qo'yiladi. Naqd tepaga qarab ketayotganda biz pastdan chiqib boraveramiz. U qancha ko'tarilib ketaveradi-da, misol uchun mana bu ko'tarilib ketdi. Biz mana bu stop limitni o'chirib tashlaymiz-da, birinchi nuqtamizdan. Ikkinchi nuqtaga o'tkazib qo'yamiz teparoqqa. Dalshi yana. Tushunarli bo'ldi. Dalsh o'tkazdikmi, mabodo agar bir kun kelib narx bitta pastga berib olsa, o'sha zararimizni chegaralaymiz. Stop lossni uradi. Oddiy qilib aytganda. Tushunarli bo'ldi hammaga. Endi bu birinchisi ikkinchisi rasmga oladigan olsin, o'chirib yuboraman hozir. Jahon tuzamiz. Mana mana bitta rasmga olsanglar bo'lar ekan. Buni guruhga tashlab qo'yamiz. Ha bo'ldi, kanalga tashlab yuboramiz xullas. Baribir pul to'laganlar tushunadi buni. Kanalga tashlaganimiz bilan. Shunaqa tashlab qo'ysangiz sizlarga udobniy. Bering.
Stop limit kam. Hozir, hozir ko'rsataman. Stop limit, o'zi limitning orderlari bilan ishlashni biladiganlar bormi? Mana limitning orderlari bilan stop limitni bilmaysiz lekin. Qarang. Stop limit qanaqa qo'yiladi? Stop limit. Mana narx tepaga qarab ketyapti. Misol uchun. Narx biz mana bitta sotib olganmiz. Ну, допустим, Bitcoin 20 000 dollarligida sotib oldim. Sotib oldim. Va hozirgi narxi 25 000. Va bizi stop limit orderimizni hozir foydadamiz, to'g'rimi? Hozir foydadamiz. Mana bu 23 000 narxga qo'ymoqchimiz. 23 000 narxga qo'ymoqchimiz. Endi qaranglar. Ana qana Telegram ochdingizmi? Qanaqa qo'yiladi? Birinchisida limitni turadi, limitni order. Limitni. Limitni order birinchi turadi, unga 23 000 bo'lsa, 23 000 ga birinchi bo'lib urmoqchisizlar, stop lossinglar, 23 000 narx belgilaysizlar, 20 limitniki. Mana. Endi pastida stop limitni order turadi. Stop limitni. Stop limitni order limitingizni 23 000 belgilaysizlar, keyingisiga 22500 belgilaysizlar. Mana. Stop limitida 2 xil 2 marta belgilaysizlar, 2 marta. Nimagaligini tushuntirib o'taman. Sababi agar narx pastga ketadigan bo'lsa, pastga ketadigan bo'lsa mana bu yerda 23 000 deb urmasa stop lossinglar. Chunki bozorda keskin taklif ko'payib ketishi mumkin-da, chunki keskin pastga tushib ketishi mumkin. U nima qiladi? 23 000 bilan 22500 ni atrofida sotib yuboradi. Aynan 23 000 da sotadi degani emas. 23 000 bilan 22500 ni orasida sotib yuboradi. Tushunarli bo'ldi? Mana shu stop limitni o'rdir. Mayli, mendan ham yana bitta yaxshilik bo'ladi. Mana ertaga aynan mana shu stop limitni orderni binasidagi ko'rinishini tashlab qo'yaman kanalimizga. Bo'ladimi? Hamma rozi bo'ladimi shunday? Uni ham hech kim tushunmaydi baribir. Tak, buni tushundi hamma. Endi ikkinchi svechamizga qaytadigan bo'lsa, ya'ni to'liq svechamizga. To'liq svechamizning shakli mana qaydi. Mana. To'liq edi, to'g'rimi? Impuls svechasi deyilu, impuls Invest Academy svechasi. Tak, qaranglar. Bu yerda narx skoreyosi mana bunaqa bo'lishi mumkin. Mana. Mana shunda kelgan bo'ladi. Mana bu yerda maksimum turgan bo'ladi. Biz agar mana shu narxda bozorga kiradigan bo'lsak, aynan mana shu narxda buni pastga qarab ketishi ko'proq, to'g'rimi? Ko'proq. Shuning uchun nima qilamiz? Tam pastdan bitta trend chizig'ini tortib olasizlar, trend chizig'ini va mana bu yerdan yana bitta minimum hosil qilib, birinchi usuli minimum hosil qilib minimumdan buy qilasizlar. Trend va tendensiya asosida global trendga qarab lokal trendga kirasizlar. Birinchisi mana bu trend bo'yicha. Buni rasmga olinglar, o'chiraman hozir. İkincisi atlojin order bilan kiramiz. Atlojin order stop limit bilan yana. Narx mana bunaqa tepaga qarab ketayotganda o'rtacha. Mana maksimum yorib o'tdim, ya'ni minimum hosil qilib ketayotganda biz stop limit order qo'yib qo'yamiz. Bu qanaqa bo'ladi? Stop limit order. Stop limit order bu sotib olish uchun. Ya'ni hozirgi narx mana bu yerda допустим 10 000 da turibdi. 10 000 da turibdi. Biz sotib olmoqchimiz 12 000 da. Nimaga 12 000 sotib olmoqchimiz? U mana bunaqa ketishi mumkin yana dalcha.
Tepegi. Tushunarli bo'ldi. Stop limit order qanaqa qo'yamiz? Birinchi bo'lib 12 mingni belgilaymiz. Va 12500 deb belgilab qo'yamiz o'rtacha. Va nima qiladi? Narx agar yuqoriga qarab harakatlansa 12000 bilan 12500 orasida sotib oladi. Tushunarli bo'ldi. Orasida. Mana shuni haqda emas. Va biz yuqoriga ketishga ilm olamiz bozorni. Dal shamnaqa ketishga ilm olamiz. Endi hozirda mana masalaga aytaman, g'ayti 15-20 kundan beri aynan mana shunaqa ko'rsatkichlarni ko'rsatayotgan kriptovalyutalar o'rtacha 20-30% o'sib beryapti. 20-30% bu boom degani bitti. Bir yaxshi bir ko'rsatkich degani bu narsa. Bir kunda. Oxirgi misol uchun o'sgani также ana qilgan tashuvdim quantum edi. Quantum keyin waves. Waves kriptovalyutasi edi. Keyin так VGX edi adashmasam. Mana. Mana shu 3ta kriptovalyutada shu xuddi shu VGX вообще yaqinda tashuvdim o'zi signal nima? XGV mi? XGV ha? Bo'ldi. XGV. Ha, yana oxirida yozaman bularni. Bu kriptovalyutalarda misol uchun men aytdim, kirdim dedim bozorga. Keyin chiqqanimni ham aytdim, chiqdim dedim bozordan, o'zi daromadlan chiqib ketdimmi? Keyin kimdir dalcha ushab qolishibdi. Endi meni o'zimni maqsadim bor. Maqsadim bajarilsa chiqib ketaman bozordan. Kimdir dalcha ushab qolgan yoki kimdir esdan chiqib qolgandek, ertasi kuni yana o'sib ketdi dalcha. Ertasi kuni keyin bola yozishdi 25%, 30% sizmi deysiz 25%? Va savol bermoqchiman deysiz. Ayting. Hop. Hop. Отложенный ордер. Trendni buzadi. Siz уже qaytib kelsa trend chizig'ini уже buyoqdan tortasiz, de? Ya'ni undan oldin keyingi minimumdan tortasiz. O'sha hisoblanadi shu trend chizig'i. Agar qaytib kirsa bozorga. Trend chizig'i qachon umuman buzilgan hisoblanadi? Qachonki mana bu minimumni buzib o'tib ketsa уже. Tushunarli bo'ldi, mana bu undan oldingi katta minimum, global minimum. Shunda buzildi konkretni. Ungacha hali buzildi deb olmaymiz. Buni rasmga olasizlarmi? Soat necha bo'ldi? Soat necha bo'ldi? 3 mi? 3:14. Ha? Mana mana qilib bo'lsa, buzilgan hisoblanadi, mana. Tushunarli bo'ldi. U ana oldingi minimum buzib o'tib ketdi. Agar bu minimum buzib o'tib ketsa, ya'ni uzi trend buzildi, trendni biz buyoqdan tortamiz. Tushunarli bo'ldi? Так, endi. Biz bu yerda ko'rdik, значит, ana mana shunaqa harakatlarni hozir ko'rib chiqdik. Endi buni biz ko'rib chiqamiz grafikda. Qanaqa bo'lishi mumkin grafikda? Qanaqa yoki bo'lgan o'zi? Кстати, ану 3та криптовалюта сигналдан 3тасы иде. Yozib olinglar. Так. Mana misol uchun men hozir savdoda bo'lgan kriptovalyutani ko'rsataman sizlarga. Так, Socrate 100 ichida. Mana mana javob qaranglar mana mana grafik anaqa chiroqni o'chirib yuborasizlarmi grafik ko'rinmayapti. Rahmat. Mana ko'rasizlarmi grafik pastga tushgan. Mana bitta bitta minimum hosil qilgan, to'g'rimi o'zi? Mana bu ikkinchi minimum hosil qilyapti mana. Mana bu uchinchi minimumni hosil qilyapti va qaranglar, har bitta minimum hosil bo'lgandan keyin
Yaxshi yine ko'tarib beryapti mana. Yaxshigina bu zo'r ko'tarilish degani o'zi. Mana mana bu yerda o'lchab ko'ramiz qani qancha ko'tarilgan ekan. Mana price range degan narsani olsangiz, instrumentni bu aynan qancha necha foiz ko'tarilib berganini ko'rsatadi. Mana mana bu yerda 37% ko'targan, ko'rasizlarmi? Minimumdan qaytishdi. Keyingisini ko'ramiz. Mana bu yerda 22% ko'tarilibdi. Mana. O'sgani bu. Hozir yana pastga tushyapti. Pastga tushyapti. Nu pastga tushsa biz nimani qidiramiz? Mana shu yerdan bitta mana hozir kichkina yashil svetcha paydo bo'lgan. Kattaroq yashil svetcha paydo bo'lishini qidiramiz. IM15 ga o'tamiz. M15 ga o'tadigan bo'lsak, o'rtoqlar. Mana bu bizning asosiy minimumimiz. Bu i bu minimum asosiy minimum. Qolgani mana bu maksimum bugungi kunning maksimumlari va minimumlari. Bizani asosiy buzadiganimiz agar mana shuni buzsa, narx pastga ketishi mumkin. Lekin bu yerda mana bu yerda minimum hosil bo'ldi. Mana bu yerda nima bo'lgan ekan? Daraja bo'lgan ekan. Mana. Daraja bo'lgan, darajadan sekin qaytyapti. Savol tug'iladi. Bu yerga qachon kirsak bo'ladi? Birinchidan agar biz mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, yana bitta daraja bor ekan. Mana. Mana shu darajani buzib o'tgandan keyin o'sha bozor narx yuqoriga qarab harakatlanishi o'sha ko'proq bo'ladi. Chunki u mana bu yerda kuchli daraja bor. Kuchli daraja bor. Mana bu yerda ham tegan bir marta mana qaytgan proboy qilib ikkinchi marta tegan, uchinchi marta tegan mana. Buni yorib o'tib ketsa, keyingi manzilimiz undan oldingi maksimum bo'ladi. Ya'ni agar sizlar mana bu yerda kiradigan bo'lsangizlar bozorga, qatgacha ishlaysizlar. Так, мы его сурамиз, mana допустим, мы бутан кирдинглар хаттандир. Ya'ni tasdiqlovchi svetcha hosil bo'ldi, kirdinglar bozorga. Va o'rtacha mana mana shuni 70% ni olamiz. Mana bundan 7% oldim svetchani sizlarga tushunarliroq bo'lish uchun. Oldingi maksimumgacha olasiz. Mana men bu hozir men 7% chiqdi, atak siz umumiy qilib 70% olasiz-da. Mana misol uchun kirgan joylardan men bitgacha 100% bu. Tushunarli bo'ldi. Shundan 70%cha olamiz mana. Deydi mana shular bo'ladi mana. Mana shugacha ishlaysizlar bo'ldi chiqib ketasizlar. Ha, endi shunaqa qilgiz kelyapti, riskingiz ko'proq, pulingiz bor, darsni ko'tara olasiz. Nima bo'lishiga qat'iy nazar. Nima qilamiz? Buni rasmga olamiz deylar aytgancha. Mana bu yerdan bayam deb yozib beray, to'xtanglar. Bay. Ana mana bu yerdan ba yozamiz, mana bu yerdan selamni yozib qo'yaman. Sel. Sel i 70% deb qo'yamiz. 70%. 70%. Take profit, TP. Mana. Yana yana ideal bo'ldi. Bo'tdi hamma tushundi. Endi qaraylik. Bo'tdan kirdik, bo'tdan chiqib ketdik. Va har doim maqsadingiz oldingi maksimum bo'lsin. Oldingi maksimum. Mana bu bizani qattigi maksimum deb savol tug'ilishi mumkin. Birinchisi aynan mana shu joydagi maksimum, ya'ni bizani maksimumimiz mana bu joy. Agar narx narx, mana bunaqa narsa hosil qilib berdi bizga. Mana maksimum buzib ketdi, ko'rasizlarmi? Mana. Mana bunaqa buzib ketgan bo'lsin. Narx tepaga qarab ketib qoldi. Bo'ldi, tepaga qarab ketdi. Endi biz qatti tek profit deb olamiz degan yana savol tug'iladi. Bu yerda buzib ketsa agar D ga o'tkazaman. 1 kunlik time frame ga yoki 4 soatligiga ko'proq narsa ko'ramiz. Mana. Mana bitta значит bitta bizda chegara bor. Mana shu tek profitimiz bo'lyapti.
İkinci çekerimiz ondan keyingisi. Mana. Ondan oldingi maksimumda bo'laylik. Mana. Uje znachit nima degani? 0.41 narx turibdi, ko'rasizlarmi? 0.41. Ushbu 0.41 narxi buzib o'tadigan bo'lsa 47 gacha keyingi mavsumda bo'lishi mumkin. Yoki mana men bu mana shu oralig'ida bo'ladi. Mana. Mana bitta ham chunki bizda zona bor-da, minimum zonasi. Mana shu zonalarni o'zimizga tek profit qilib olsak bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Ya'ni bu nimani bizga amalga oshirdi? Biz yana bitta oldingi maksimumni ko'rib oldik. Kattaroq time frame da o'zi. Kattaroq vaqt oralig'ida ko'rdi. Va o'shanga qarab kiramiz. Tushunarli bo'ldimi? Hammaga? Bo'ldi. Tak, endi bu yerdan hamma narsani o'chirib tashlayman. Mabodo agar bo'yi gap naq tepaga qarab ketyapti, siz pozitsiyangizni tepaga qarab ushlamoqchisiz. Nima qilasiz? Ham stop loss deylik, mana shuni stop loss imdo surib ketaverasiz. Tushunarli bo'ldi? Surib keta olmayman. Tas bitta pastgacha tashlasa uradi. Zato foyda bilan yopaman. Zato foydadaman. Endi pastga tushib chiqishi ham bor, to'g'rimi? Yana chiqishi. Chiqishiga mana bittadan yana bitta kirish nuqtasini qidirib kirib olamiz-da, yana shunaqa ketaveramiz. Bu uje bo'li professionalroq, bo'li tajribaliroq odamlar uchun. Siz endi boshlayotgan bo'lsangiz, o'shani tek profitdan foydalanganingiz yaxshiroq. Uni riski ham tushunarli bo'ldi. Chunki mana bittachi pulizam ko'proq bo'lishi kerak-da. Nariyoda tam 10%, 20% bu zo'r degan. 5% ham zo'r degan. Tushunarli bo'ldi. Tak, keyingi asosimiz bu aynan mana shu grafik tahlildagi ko'rinishimiz edi. Endi shuna chiroqni yoqib qo'yasiz, iltimos. Mana bu tomonni yoqib qo'ying. Doska tomon. Bo'ldi, hammasi uchun rahmat. Endi qaraylik. İki xil pul bilan bozorga kirishadi. Birinchisi sразу katta pul bilan, ikkinchisi o'rtacha qancha pul bilan kirasizlar bozorga? 1000, 5000. Yana kim? 500. 500, 1000, 5000 o'rtasi qancha bo'ladi? 1.5000 biz bo'lsa bo'ladimi? 1.5000. 1000 mi? Bo'ldi, 1000 deb olamiz, yapayman. Endi qaraylik. Men signal tashlaganman-da kanalga. Tashlasam 2 sent o'sib berdi, 3 sent o'sib berdi yoki 1 sent o'sib berdi desam, kriptovalyutani bir xil umuman bu sohadan xabari yo'q odamlar zo'r gaplar yozib qo'yishadi. 1 sent o'sibdi, yo'q-ku, bu nima bu? Siz tradermisiz, o'zi kimsiz deydi. Keyin ana kuni bittasi mashka deb yozib qo'yibdi. Kirdim-da Telegram raqamini tashla dedim menga. Telefon qilaman hozir senga desam. Yozganimni ham o'chirib tashlabdi. Kontaktidan ham o'chirib cho'rniga tiqib qo'yibdi meni. 1 sent to'g'ri, qattadir kam, qattadir ko'p o'rtoqlar. Nimaga? Hozir ko'rib chiqamiz bu narsani. Risk management bo'limi. E money management. Misol uchun, hozir hamma qo'liga telefonni olsan. Telefonni olsan. Tak, kalkulyator ochasizlar. Birinchi ikkita ish qilasizlar, xullas. Birinchi ishingiz kalkulyatorga kirasizlar, men aytgan raqamlarni yozasizlar. Ikkinchi ishingiz seminardan keyin hamma Instagramga kirib like bosib qo'yadi oxirgi postimga, iltimos. Qaraylik. Kriptovalyutalar yo 1 dollardan yuqori bo'ladi, yuqori yoki 1 dollardan past bo'ladi ko'pincha. Masalan, uchun 1 dollardan katta yo 1 dollardan kichkina bo'ladi. Endi kichkina kriptovalyutalarda ham agar 0.50 dan past bo'lsa, u 3-4 sent
Bizga yetadi ishlash. 3-4 sent. Nimaga? Nimaga yetaman? Agar hisob допустим, bu yerdan ishlaymiz biz 0.5 sent ishlaydik. Yili 2 sent, 3 sent ishlaymiz. Nimaga? 1000 dollar yozinglar. 1000 dollar. Bolu, bolu. 0.50. Neçe? 2000 mi? 2000. Tak. 1000 dolar yazamız. Yani bize 1000 dolardan bozorga kiramiz. 0.50 centten neçe keldi? 2000 ta kriptovalyuta sotib olamiz, o'rtoqlar. 2000 ta. Mana. 2000 ta sotib oldik. Endi 2000 mi hammani telefonda 2000 da turibdi, to'g'rimi? Endi mana shu 2000 2000 ni допустим, mana shu 0.50 lik kriptovalyutamiz. Kriptovalyutamiz tam qancha? Ya 1 sentga emas. 10 sentga ochsam, aynan 10. Qo'shamiz, to'g'ri ko'paytiramiz 0.62. 200 dollar foyda bo'ladi, 1200. 1200 a? Mana. 1200 foydamiz 200 dollar bo'ldi. Mana. 200 dollar foyda yomon emas-ku, ha? Menimcha 1000 dollardan. Biznesga siz investitsiya qilsangiz, 200 dollar, 300 dollar siz o'rtacha oyiga topasiz. Bu yerda 10 sentdan topasiz. Tushunarli bo'ldi. Endi dollarovi kriptovalyutalarimizchi. Dollarovi kriptovalyutamiz uje shuni ko'proq o'ynaydi. 30-40 sent bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. 30-40 sent. Misol uchun также 1000 dollar olaylik. Bo'lamiz. Bo'lamiz 1.60 ga. 1.60. 625. Uje kriptovalyuta kamroq, ha? Kamroq kriptovalyuta. Endi burada 1 dollardan baland bo'lgan kriptovalyutalarni o'sish potensiali ham yuqoriroq bo'ladi. Ular bittada 10 sentga o'sib berishi mumkin, misol uchun. U problem emas. Davayte endi shuni 2 ga ko'paytiramiz. 1250. Так, biz 1000 dollarni ko'paytirdik. 0 nechiga birinchi? 1.6 ga bo'ldik-a? Bo'ldimi? Так. Mana buni qildim, bu bo'lish. 1.6 ga bo'ldik, qancha berdi bizga? 625 ta berdi. 625 ni ko'paytirdik 2 ga. 2 dollarga bizga qancha bo'ldi? 1250 mana. Foyda 250 dollar. Da, foyda 250 dollar. 40 sent ham, zach yomon emas ekan, to'g'rimi? Endi qachon biz bo'li ko'proq bo'lgan o'zimizga take profit qo'yib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun. O'zi 5 dollardan oshsa 5.5 dollar, 6 dollar bo'lsa, biz ham 6 da sotib olganda 7 da sotgan deb qo'yishimiz mumkin. Lekin shu yerda ham 6 da sotib olib 7 da sotishimizda ham qancha necha foiz foyda bo'ldi? 60 sent bo'ladi 10 foizi. Necha foiz bo'ladi? 16 foiz. 16 foizmi? 16 foiz. 16 foizmi to'g'rimi? 16 mi? Bo'ldi. 16 foiz foyda. Bu ham yomon emas menimcha, to'g'rimi? Kim o'zi kattaroq kapital bilan kirsa, undan ham ko'proq foyda qiladi. Endi bu joyga hamma tushundimi? Значит, sentlar ham katta ahamiyatga ega ekan, ha? Qachon 1 sentdan olsak bo'ladi? Qachon 1 sentdan olsak bo'ladi? Qachonki uje mana bu 0.25 dan kichkina bo'ladi-yu kriptovalyutalar. 0.25 dan kichkina bo'lsa, ya'ni mana 0.25 dan kichkina bo'lsa, bizning take profitimiz o'rtacha 1 sent bo'ladi. 1 sent. O'zi bular 3-4 sentga o'ynaydigan o'zi. 0.25 dan pastlari 3-4 sentga o'ynaydi ko'pincha.
Bunga nimani misol qilsak bo'ladi? FET degan kriptovalyutani topmang. FET USDT. FET USDT. FET. Binance'ni qo'ying. Mana 0.1. 0.1 ko'rasizlarmi narxini? Shunda anaqa svetni o'chirib turasiz endi. Okay, uzr, siz ovora qilib qo'ydim. To'laringizda xizmat qilamiz. Svetni o'chirib yoqib turaman. Так, bunisini ham chetdigin. Qaranglar, 0.1 значит, bundan biz уже 0.22 ga chiqsak, уже нормальный foyda bo'ladi. 1 dollardan biz 0.23 bo'lsa, так. Sal tarixga qaytaring, tarixga. Avdimali qizlar gaplashyapsizmi? Tarixga qaytsak, mana Mahmud tarix necha turibdi? 0.23 turibdi, ko'rasizlar? Maksimum oldingi. 0.1, 0.23, orada 2 sent farq. Endi davayti realni primer qilib ko'ramiz. 1000 dollar bo'lamiz 0.1 ga, chiqqan javobini ko'paytiramiz 0.23 ga. 1000 dollar bo'lamiz 0.1 ga. Qancha? 95 dollar foyda. 2 sentdan 95 dollar foyda qolamiz. Tushunarli bo'ldi? 2 sent значит bu yomon emas. Qatida 2 sent ko'tarildi desam, urush tashlamanglar iltimos. Bu yomon emas. Так. Endi portfel tuzayotganingizda qanaqa qilib ko'nglingizni xotirjam ishlay olasizlar? Birinchi qoida. Hech qachon o'sha 1000 dollaringiz bormi? 1000 dollar pulingiz bormi? 1000 dollarga bitta kriptovalyutani sota olmang. Birinchi qoida. Kamida 4ta. 4ga bo'ling kamida. Chunki nimaga? Antni plus turgani sal ko'ningiz xotirjam bo'ladi-da. I uzoqqa 1000 dollardan 2 ta kriptovalyuta sotib oldinglarmi? 250 dollar bittasiga, 250 dollarga yana bittasiga sotib oldinglar. Bo'ldi, qolgan yarimi tursin. Ishlatmanglar uni, kirmanglar o'sha kuni boshqa. Chunki odamda shunaqa narsa bor-da. Ikkitasi o'xshamasa, 3-chi marta kirib chiqarib olaman deydi. Yoki 500 dollarga bitta kriptovalyutani olaman deb chiqarib olaman, ikkalasi ham zararni yopib ketadi deydi. Unaqa narsa yo'q. Yarimiga kirasiz, o'xshamasa to'xtatamiz, bo'ldi. Tushunarli bo'ldi? Keyingisi. Qancha pul bilan kirsangiz ham, misol uchun 1000 dollar pul bilan kiryapsizmi? 500 dollarga obязательно hech qachon sotmaydigan kriptovalyutani olib qo'yinglar. Birinchisi Bitcoin, ikkinchisi Ethereum. Tushunarli bo'ldi. Nimaga? Ular kriptovalyutaning boshi hisoblanadi. Boshi. Da. Bitcoin otasi, Ethereum onasi. Ota-ona bo'lsa, hayotimiz yaxshi o'tadi. To'g'rimi? Ko'nglimiz xotirjam bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shu narsa bor. Trading nimasi yaxshi? Siz oilaviy qadriyatlarga ham o'rgatadi, shunaqa. Va qolgan 500 dollarimizdan risk qilsak bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Qanaqa risk? Misol uchun ukingiz ishlatasiz, to'g'rimi oiladagi? Baribir. U yerda ham ishlatamiz. Faqatgina nima qilamiz? Uni ham aql bilan ishlatishimiz kerak. Не просто так. Endi keyingisi. Har kuni bozorga kiradigan bo'lsanglar, misol uchun kimdirlar bor, bitta men signal tashlayman, lekin men har kuni signal tashlamayman, 10 tadan misol uchun bir xil signal kanal yozib qo'yarkan, 10 ta signal beramiz kamida, 15 ta beramiz deb. Yo'q o'rtoqlar. Bozorga hech qachon signal bor deb kirilmaydi. Hozir bozorga kiraman, analiz qilaman. Agarda yaxshi bir mahsulot kriptovalyuta topsam, keyin investitsiya qilaman deb kiriladi. Agar endi siz bozorga kiraman deb o'sha bozorga kiradigan bo'lsangiz, ishoning topasiz kirish joyini, albatta, ishoning topasiz. Topganingizdan keyin o'sha agar narx pastga ketadigan bo'lsa, o'sha sizni pulingiz xulaydi. Qo'pol qilib aytganda, tek stop loss bo'lsa uradi. Shuning uchun vaziyatga qarab kiriladi. Tushunarli bo'ldi. Va bozordan значит biz ishlashimiz kerak deb emas, balki vaziyatga qarab kirishimiz kerak deb bozorga qarashimiz kerak. O'shaning uchun men har kuni signal tashlamayman. Men bitta signal tashlayman.
o'sha bozorda vaziyat bo'lsa, keyin har kuni bir xil yozish, aka bugun yo'qmi, bugun yo'qmi deb. Ha, yangisidan yo'qmi bugun? Avval eskisini ishlab olay deyman. Va endi eng asosiysi, bu joyni hamma tushundi. Xulosa, значит, sentli bu yaxshi degani. 1 sent ham yomon degani emas. Endi shunaqangi kriptovalyutalar borki, Bitcoinni eng maksimal nuqtasini kim aytadi? Nechchi? 69 ming deb olinglar, qaranglar. Tarixni tekshirsanglar agar, agarda o'sha tekshirayotgan kriptovalyutamiz Bitcoin 69 ming bugunga qadar bo'lgan bo'lsa oldin tarixda. Ya'ni o'sha Bitcoin bilan birga ko'tarilgan bo'lishi kerak emin, tushunarli bo'ldi? Ko'tarilgan bo'lsa o'sha paytda birga bu riski kamroq hisoblanadi. Agar Bitcoin tushib ketdi, lekin o'sha kriptovaluta keyin chiqdi. Lekin yaxshi kriptovaluta, lekin unda baribir risk ko'proq bo'ladi. Nimaga? Chunki o'sha Bitcoin bilan aynan birga ko'tarilgan kriptovalyutalar ertaga yana ko'tarilsa Bitcoin, u ham ko'tarilib ketish ehtimoli juda ham katta. Lekin o'sha paytda Bitcoin 69 ming bo'ldi. U kriptovaluta ham undan oldin chiqqan, lekin Bitcoin ko'tarilganda u kriptovaluta ko'tarilmadi. Uje u kriptovalyutaga yana kirish tavsiya qilmayman. Nimaga? Chunki uje u riski kattaroq hisoblanadi. Tushunarli bo'ldi? Ya'ni o'tdi bizga kirib yeb qo'yishimiz mumkin. Chunki Bitcoin bilan bir xil yurmayapti. Bizaga tinchgina Bitcoin bilan birga yurgani yaxshi. Keyingisi kirgan yildan so'ng 69 mingdan keyin chiqqan bo'lsa, uje ana loyihalarni qarash kerak, tekshirish kerak, yaxshilab fundamental analiz qilish kerak. O'shandan keyin kirsak bo'ladi. Lekin ko'pincha aynan o'sha fundamental baquvvatligi investitsiya qilib qo'yganingiz yaxshiroq. Agarda o'sha ana $500 aytuvdik-ku, Bitcoin Ethereum tashlab qo'yamiz deb. Qolgan $500 ishlaydigan bo'lsa ham, shu joyga ham e'tibor beringlar, beringlar. Значит, 69 ming payt ko'tarilmaganmi kriptovaluta? Bo'ldi, chiqib ketamiz. Qanchalik o'sha payt yaxshi o'sib bergan bo'lsa ham. Chunki ertaga yana ko'tarilsa, значит, orqasidan ergashtirmaydi. Tushunarli bo'ldi kriptovalyutani. Va eng asosiysi soat nechi bo'ldi? Avdoni 3:38 bo'pti. Signal payti bo'pti. Men shunaqa kriptovalyutalarni tanlab kelganman. Bizani bolalarga ham tashlab beruvdimman analiz qilishchi. Shahnoza Suhrobda ham bordi. O'shani hozir men o'zgartirdim. Nimaga o'zgartirdim? Chunki ichida ba'zilari hal olmas ekan. O'shaning uchun tekshirganman. Va o'zingizlar ham tekshiringlar. Bu narsani. Hozir men ruchno yozib chiqaman. Chunki bu sizlarga berayotgan signalim iltimos omonat sizlarga, omonat. Tushunarli bo'ldi. Hammaga omonat, o'zingizlar ishlatinglar. Chunki sizlar pul to'lab keldinglar shu joyga. Yozib chiqaman, doskaga yozaman va hamma rasmga olgandan keyin o'chirib yuboramiz. Tushunarli bo'ldi? Monitorga rasm bo'ladimi? Bo'ldi, monitorga. Так, bizani okey, uzr lekin. Abdulshi xizmatli ekan, okey. Bo'ladi. Spot yo'nalishdan. Prosta qarang. Bu anaqaga YouTube'ga kirasiz. YouTube kanalimda oldi sotdi bo'yicha bitta darslik bor. Orderlarni ham tushuntirganman. Tiklab chiqing. Minimal risk va maksimal daromad degan darslik. O'shandan tushunmasangiz bo'ladi. Prosta hozir ko'p vaqtimiz ketadi bu narsaga. Vaqtimiz chegaralangan. Qora marker sizdan. Birinchi bo'lib sizlarda bo'ladigan, har doim bo'ladigan kriptovaluta Bitcoin bilan Ethereum bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Любой payti bo'lsin bu.
sizlarda. Bu risklarni har doim oldini olib turadi. Nimaga ertaga mavoda mana pul yo'qolib ketsa ham, misol uchun 1000 dollardan investitsiya qiluvdinglar, 500 dollar bo'ldi, minus chayvordinglar. Ana 500 dollarda turgan sizning kriptovalyutangiz ertaga ko'tarilganda o'sha zararingizni qoplash uchun. Tushunarli bo'ldi. Agar u 500 dollardan ham kiradigan bo'lsa, umidingizni uzib yuboring. Uni ham yo'qotasiz obezatelno. Birinchisi bu yerda yozadiganlarim fundamental baquvvatroq kriptovalyutani yozaman va chegara qilib qo'yaman. Chegaradan keyingi sizlar risk ko'proq bo'ladi o'sha. Nima o'sish yaxshi bo'ladi? Nomini yozib keta qolaman. Так, Харели. А тохтелер, чун троли. Мам бу томонда криптовалютамиз, бу фундаментал бақуват криптовалюталар саналади. Ва аксариятини ўзини блокчейнига эга коинлар саналади. Коинлар. Бу ёқ томондаги криптовалюталаримиз ҳам яхши криптовалюталар. Фақатгина бунда риск коттароқ, чем буларга қараганда. Тушунарли бўлди? Кимдирлар 100% ли пули бўлса, 70% gibi bulan op koyattı, 25% bulan kulli işleşedi. Çünali buldu. A kim durdu? 50%'unda 50% bunda işleydi. Bu yanda o zilan riskiyle gibi bağlı onarsa. Hamas. Yanda o zilan riskiyle gibi bağlı onarsa. Ne mi buldu? New York dolar koyarken sokez. Anaqa, okay.
Rüşte zemi. Çırağımı çırttırız. Bu tane yaz olsun. Böyle yaz, yaz olur yani o işe. Ano kardorda turgan chaqirib olinglar, ular ham pul to'lab kelishgan. Samandar. Keling, men sizga signal beraman. Rasmga olinglar. Fundamental baqvat. Ano orqadagi akalar kelishmasa-kan. Divanda o'tirishgan. Ular bizga yoqmasa. Ha? Bo'ldi. Men ikkita arpa o'pitmadim, men divanda o'tirdim. Ha? Men arpa yordam yozdim, voy. Ha, bo'ldi, tasmo chop tashang, 40 tadan ko'p o'tdi. Tak. Mana yana ideal holatga keldi, o'rtoqlar. Ideal holatga keldi. Kechigidan qolsa yuradi menimcha. Hamma rasmga bo'ldim. Tak. Ozgina vaqtimiz bor. Kimda savol bo'lsa, qo'linglarni ko'tarib savol bersangiz bo'ladi. Faqat qanaqa savol berish mumkin emas. Diniy tomonlama savol berish mumkin emas. Sababi men qanaqa diniy vakolatdagi odam emasman. Va necha pul puliz bor deysham mumkin emas. Tushunali bo'ldi. Da. Balanroq gapirasiz, balanroq. Yaqinda Nightmare Halloween keladi, keyingida. Shunda qanday qilib yaxshilab daromad olsak? Litecoin-ni qarang. Buqvalni bundan bir 10 kun oldin bitta mashinada chiqdim-da, mashinadan tushdim-da, 3 ta kriptovalyutaga signal berdim. Bittasi hozir hal olmas. Litecoin-ga ham o'sha paytda signal berdim men. 80 dollar edi adashmasam o'sha paytda. Qanchaga? 30% bum. Va hozir, hozir ham kirsangiz bo'ladi. Faqatgina umuman boshda o'tgan grafikchik analizim bor edi-yu, ko'rsatib berganim. O'sha bo'yicha kirasiz. Tushunarli bo'ldi. Ya'ni naq tepaga qarab ketayotganini ko'rib kirasiz. Yoki narx kimdirlar 1000 dollar pul atagiz-da, misol uchun 250 dollar oladi, yana tushsa yana o'g'iradi. Ya'ni qancha tushsa shuncha oladi. Ikkinchi usul mana shu. Hozir faqat texnik analiz asosida kirib ko'rsanglar, nima uchun o'zi aynan Litecoin kriptovalyutasi deyotganim, u halving degan narsa bor bo'lsa-da, halvingni tushuntirib o'taman. Bizda mining degan narsani eshitganmisizlar? Mining. Ko'pincha mining degan so'z biz bilan bosa-bos degan so'z bilan birga keladi. Mining fermani bosishdi, mana bitta bosishdi, o'tta bosishdi deb. Mana shu mining qiladigan yo'nalishdi. Nima qilishadi? Bir 10 ta qonun ishlasa ham bo'ladi o'zi. Qonun ishlash yo'li ham bor, prosta bizlarnikilar noqonun ishlashadi ko'pincha. Nu aynan mana shu mining qiladigan odamlarga beriladigan komissiya miqdori teng baravar qisqaradi halvingdi. Tushunarli bo'ldi. Lekin nimaning hisobiga qisqargani bilan o'sha kriptovalyutani narxi oshadi. Shtobi maynerlar dalshi ishini davom ettirsin. O'shaning uchun mana hozir ana bilayotgandek keyingi oy Litecoin halving bo'ladi. Hozir misol uchun olib qo'ysanglar o'sha narsani analiz qilib albatta keyingi oy yaxshi o'sish potensialini ko'rsatishi mumkin. O'shaning uchun ham Litecoin ham sezayotgan bo'lsanglar, u ana fundamental baquvvatlarni orasida qo'yib qo'yganman. Yaxshi kriptovalyuta chunki u ham. Tushunarli bo'ldi. Keyin siz aytdingiz, okey, siz savol beringiz. Anaqa zapis o'chirib qo'ying. Abdumali, zapis o'chirib qo'ying telefonni.